Barchangizga rahmat. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Begim Xoro kanalining admini Mo'tkir. Aziz obunachilar, bugungi videorolimiz Buxoro avtomobil bozoridan Damas va Labo'ning narxi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 11 avgust 2024 yil. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan akalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zalarsiz qolamiz. Xo'p, videolarimiz o'tkazmasdan ko'rsangizlar, xudo xolasa qidirgan avtomashinalarni topasiz degan umiddaman. Beg Buxoro Instagram kanalini ham yuritishni boshladik. U yerga ham holati yaxshi bo'lgan, narxi arzon bo'lgan avtomashinalarni saralanganlarini qo'yib boramiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, marhamat o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Xullas, Damas va Labo'ning narxiga marhamat. 11 avgust sanasi 2024 yil. Beg Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Beg Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Tashkent Motors kompaniyasi endilikda ko'rib turgan ekologik toza elektromobillarni keltirishni yo'lga qo'ygan. Xo'p, xullas, siz bu yerdan o'zingizga yoqqan xohlagan elektromobilni 1 soat ichida kelib, naqd pul bilan xarid qilib ketishingiz mumkin. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga esa kompaniya tomonidan chegirma bonuslar qilib beriladi. Har doimgidek promokod Beg Buxoro. Qani videoga marhamat. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Damas va Labo'dan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 11 avgust 2024 yil. Birinchi avtomashinamiz egalaridan Damas 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Diski o'ziniki, balonlar o'zinikidan qo'yilgan. Shunga bo'lmagan, eshiklarimiz ruchnoy, chuqur kiydirilgan, dinolim tashalgan. Xo'p, yurgani 431 000 ta. Patologga mana barlar qilib qo'yilgan. Tonirovka tortilgan. Metan gazlari bor. Mana 923 nomerda. İşte mashinamizning umumiy ko'rinishi. Podnoshkalari bor. Salon qismlari. Kraskasi qanaqa buni aka? Kraskasi. Polsas vist bo'lgan. Yili 2009. Narxi nech pul deyapsizlar? Narxi 50 million so'm dollarda, 4000 dollarda. Shunday. 4000 dollardan arzon ham bo'ladi. Xo'p, polnas vist bo'lgan. 431 000 ta yurgan. Telefon nomeringiz? 88 367 0003. Qizil tepa mashinami aka? Mana. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Damas'dan davom etamiz. Damas avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Diski o'ynuvchi balonlari holati o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uchun oy. Chuqur kiydirilmagan, dinolim tashalgan. 67 000 yurgan. Xo'p, mana bunaqangi kattagina oynalar qo'yilgan. Tonirovka tortilgan, ruxsat berilgan joygacha. Metan gaz. Mana avtomashinamizni umumiy ko'rinishi. Xo'p. Salon qismlari ko'rsangiz, podnoshkalar qo'yilgan o'zi. Mana. Xo'p, mana. 2023. Texpasport 22-23. Yili 2022, texpasport 22, kuzov 23, yurgani 67 000 ta. Kraskasichi? Kraskasi toza. Narxi nech pul so'rayapmiz? 7.5 so'rayapmiz, ustiga savdosi bor, kelishamiz nasib bo'lsa. Telefon nomer 93lik 008 86 61. Kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. Egalaridan avtomashina Buxoro viloyati Peshku tumanining mashinasi. Xo'p, mana sizlarga Labo'dan davom etamiz. Labo tayyor. Labo. Xo'p. 12 diskaga yumshoq balon. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Eshiklar uchun chuqur kiydirilmagan. Shuma izolyatsiya qilingan mana. Ninolim tashalgan. 62 000 yurgan. Mana. Xullas, tayyor. Metallari ham bor. Kuzov yasalgan aka. Qo'y, aka, keling qani qo'ldiga. Aka.
Yili 2000-chi? 21. Yurgani nechta? 62 mingta. Hammasi boyvoy aka. Narxini nechta so'rayapsiz? 8200 so'rayapsiz, yana kelishtiramiz. Labo tayyor, metallari bilan birgalikda. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 600050. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Labo. Xo'y, mana sizlarga Osmon Svetdagi Damazdan ko'rsatib o'tamiz. 12 diskli o'zining radnoy balonlari. Xo'y, eshiklar uchun hech qanaqa o'zgarishlar qilinmagan izlar. Chixol kiydirilmagan, nini olib tashlamagan. 859 km yurgan. Mana 24. 859 km yurgan, hech qanaqa o'zgarish qilinmagan. Salondan qanday kelmasa, xuddi shu holatda turibdi. Olinadi, ishga tayyor ketiladi. Minib. Xo'p. Aka, yili 24. 24. Nech pul narxi? 7300 ga berib yuboramiz. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 281 99 09. Kimga ma'qul kelsa, marhamat. 2024 Damaz 2 avtomashinamiz. Qo'y, mana sizlarga qaymoq svetdagi Damazdan davom etamiz. Maloshni Damaz 2 12 diskaga o'zini balonidan shunga bo'lganmi deyman. Eshiklar uchun chuqur kiydirilgan, nini olib tashlangan. 182 ming yurgan. Patologlar abshimat bo'lgan. Tanirovka tortilgan, ruxsat berilgan joygacha. Metan gaz balonlari. Akatta tushing ichini olaylik. Shu mashinamizni ichki salon qismlari. Aka, yili 2000? 2006. 2006, 182 ming yurgan. Kraskasi chi? Bo'g'i bo'lgan, narxi nech pul? 3,5 ming dollar aytilishi, yana kelishtirib beramiz. 2006 yilda ishlab chiqarilgan Damaz avtomashinamiz. 3,5 mingdan arzon qilib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 745 7053. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga 24 Labo so'raganlar, diqqatingizga, yangi Labo avtomashinamiz. Xo'p. Nomer olinganmi aka? Olib berasiz, ha? Yangi oxiriga chiqdi. Ha. Yangi Labo so'raganlar, diqqatingizga, marhamat mana. Xo'p. 35 km yurgan. Nomer olinmagan, yoqilg'i, benzin. Zavodskoy Labo. Mana. Bittagina 265 talik metan qo'yilsa, mana shu balonni o'ziga ham bemalol ishlay oladi. Xo'p. Aka, nechi pul endi bu 24 Labomiz? Aka, nechi pul aka endi bu 24 Labomiz? 8,5 so'rayapsiz. Kami bor, kelishiladi nasib bo'lsa. Telefon nomer ayting. 88lik 878 80. Kimga ma'qul kelsa, marhamat. Xo'p, mana sizlarga Damaz egalaridan Damaz 2. 12 diskaga mana. 8 diskacha balonli yangi. Shular uchun chuqur kiydirilgan, yonib tashalgan. 150 ming yurgan. Yil necha ekan buni? Yili 2006. 2006. Saka disco. 300. Xo'p. Yili 2006 mi? 2006. Yurgan 150 mingta. 150 mingta. Kraskasi chi? 5000lari bor. 5000lari bor. Narxi nechi pul? 5000 deb bizga aytib beramiz. 5000 dollardan tushirib beriladi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 083 73 79. Kimga ma'qul kelsa, marhamat. Qaysi tumanni mashina? Vobkin. Vobkin tumanni mashinasi mana. Xo'y, mana sizlarga aziz obunachilar, oq rangdagi Damaz 2 dan ko'rsatib o'tamiz. Damaz 2 o'zining diskasiga o'zi radnoy balonlari 24 marka?
24. Eshiklar 3 noy, chuqur kidirilmagan, inolim tashalmagan. 110 km/mi? 114 km yurgan yo'li. Mashinaga hech nima o'zgarish qilinmagan. Yoqilg'isi benzin. Yoqilg'isi benzinda. Mana. Xullas salondan kelgandan keyin ishlamay ishlamagan aka, olingan, qo'yilgan. Yil 24 nomer olinganmi? Olinmagan. Olib beramiz, 6 soatiga tayyorlab beramiz. Narxi nechpul so'rayapsizlar aka? 8100 dollar so'ralishi, ustiga savdosi bor, kelishamiz nasibsa. Telefon nomeringizni ayting. 91 8 830 0055. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga Damazdan davom etamiz. Damaz avtomashinamiz 13 diskaga yumshoq balonlar qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Eshiklarimiz ruchnoyda. Xo'p, chuqur kiydirilgan avtomashina, kiydirilmagan barlar qo'yilgan. 64 ming kilometr yurgan mana oynalar, patologlar shuvat bo'lmagan. Xullas mana orqa o'rinda olib qo'yilgan aka. Tangrobga tortilgan, ruxsat berilgan joygacha. Metan gazimiz bor. Shunaygina olinadi, yeminiladi. Ortiqcha xarajat qilinmaydi. Aka, u o'rindiqlarni beramizmi orqadagilarni? Beramiz. Xo'p, yil 2021, yurgan 64 mingta kraskasichi? Ozgina bor. Ozgina kraskasi bor. Narxi nech pul? 6800. 6800 dan o'tib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 910 410 99 77. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Damaz. Xo'p, mana sizlarga Damazdan davom etamiz. Damaz avtomashinamiz 12 diskaga o'zining ramlar yumshoq baloni shumga bo'lgan. Agajon, bitta shuni eshigini ochaylik. Afshka qilingan. Qo'l kiydirilgan, men olim tashalgan. 97 ming yurgan. Mana orqalari ham. Patologlar, hamma joylar ichi abshvat bo'lgan. Tanrovga tortilgan. Metan gazi bor. Mana metan gazlari bor. Shalolada ekan bor. Xo'p, to'g'ri yil 2000? 2020. Yurgani? Yurgan 97 mingda. Kraskasichi? Kraska toza, bir kun o'sha. Kraskasi toza. Narxi nechpul so'rayapsiz? Narxi 6800. 6800 so'rayapsiz, yana kelishtirib beramiz asosiz. Shuna ish. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomeri 93lik. 93lik 686. 93lik 686. Yo, astag'fir. 868 ekan. 868 77 73 77 73. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar.